assalomu alaykum aziz o'quvchilarim men sizlarni bugun bilimlar mamlakatiga tashrif buyurishingizni so'rayman darsga tayyormisiz darsimiz uchun kerakli bo'ladigan darsligimiz daftarimiz o'quv qurollarini tayyorlab oldingizmi judayam yaxshi ofaring bo'lmasam darsimizni boshlaymiz bugun o'qish darsi mavzuyimiz bo'lim yuzasidan takrorlash biz bugun o'tgan mavzularimiz yuzasidan mustahkamlash va hikoyalash xulosalash ishlarini birgalikda olib boramiz bolajonlar siz bilan birga avvalgi darsimizda topishmoqlar haqida gaplashgan edik siz darslikdagi topishmoqlarni yozib yodlab rasmlarni chiroyli qilib daftarlarga chizib olgansiz shuning uchun men sizga anvar obidjonning she'rlaridan olgan topishmoqlarimni bermoqchiman diqqat bilan eshting. bu topishmoqlarni o'qiganimda siz javoblarini o'ylab turing har donajam bir askar bir qal'ada ming askar o'ylab ko'ringchi bolajonlar bu nima to'ppa to'g'ri bu anor keyingi topishmog'imiz bahorda ton bichaman uni kuzda yechaman ham meva ham soqqaman bu nima bolajonlar barakalla bu yong'oq uni xushtamligini shifobaxshligini hammamiz bilamiz keyingi topishmoqni juda tez topib olasiz tog'orada shishadi tandirlarda pishadi bu nima bolajonlar bu onamizni yopgan bo'rsildoq nonlari barakalla bolajonlar topishmoqlar nima uchun kerak ekan bizaga qaysi xislatlarimizni namoyon qilar ekan to'ppa to'g'ri topishmoqlar bolajonlar kuzatuvchanlik xislatlarini namoyon qiladi qani keyingi topshirig'imizni ko'raylikchi ana keyingi topshirig'imiz o'tgan bo'lim yuzasidan matnlarni birgalikda takrorlab o'tamiz birinchi bo'lib aqlimizni chaqlash uchun bizga bosh qotirma berilgan bosh qotirmani diqqat bilan kuzating ekranda rasmlar ko'ryapsiz bosh qotirmani qanday ishlashni siz judayam yaxshi bilasiz bolajonlar demak har bitta rasmni agar biz nomini aytsak mana shu katakchalarni to'ldiramiz keling birgalikda boshlaymiz birinchi rasmda chiroyli manman nima turibdi bolajonlar xo'roz barakalla ikkinchi rasmni si siz topib bo'ldingiz bu baliq uchinchi rasmni esa qarang kichkinagina lekin ovozi juda yam yoqimli bu bulbul ofaring bolajonlar to'rtinchi rasmda momiqqina yumshoqqina qo'rqoqqina quyonvoy ofarin bolajonlar mana boshqotirmamizni yarmini biz ishlab qo'ydik ana endi davom etamiz beshinchi raqam ostida qaysi rasm turgan yani. ekan mana u bu o'rmonlar tabibi bo'ri darrov uni ham katakchalarga yozib qo'yamiz oltinchi raqam bilan bizda sigir turibdi siz mendan oldin topib bo'lyapsiz bolajonlar barakalla 7 raqamda bizni vafodor uy hayvonimiz it turibdi uni hammangiz yaxshi bilasiz 8 raqamni qidiramiz voy bu ertaklar qahramoni ayyor va chiroyli tulki barakalla bolajonlar va oxirgi so'zimiz bu sergap to'ti sizda ham xuddi shunday chiqdimi ma? darrov mana shu so'zlarni daftarlaringizni ochib yozib oling o'qish fanimizda albatta lug'at daftarimiz bo'lishi kerak mana shu so'zlarni lug'at so'zlariga yozib qo'yamiz bolajonlar boshqotirmani davom ettiramiz bizga ikkinchi vazifa qilib mana shu boshqotirmani o'rtadagi harflarini birlashtirib chiqsak bizning bo'limimizning nomi kelib chiqar ekan keling o'qib ko'ramiz birgalikda albatta tayyormisiz xalq o'giti barakalla qarang yana boshqa turmani javobi bor ekan biz nuqtalar o'rniga ana shu so'zlarni qo'yishimiz kerak xalq o'giti baxt kaliti bolajonlar diqqat bilan qarang o'git so'zini ma'nosiga yaxshi tushunib oldingizmi barakalla o'git so'zi bolajonlar bu pand nasihat maslahat degani har biringizni uyingizda buvijoningiz va dodajoningiz bor ularni sizga aytgan nasihatlari maslahatlari duolarini hammasini inobatga olishingiz kerak chunki bu sizning baxt kalitingizdir tushundingizmi bolajonlar barakalla endi xalq o'giti degani nima degan? bolajonlar xalq o'giti bu xalq orasida momolarimiz bobolarimiz bizga aytib qoldirgan hikmatli so'zlar va maqollarda ham mujassam ekan demak xalq o'giti maqollar va hikmatli so'zlardan ham olishimiz mumkin ekan tushundinglarmi bolajonlar mana shu ikkita so'zni ham lug'at daftarimizga yozib qo'yamiz keyingi topshiriq bolajonlar ana endi ozgina dam olamiz chunki quvnoq tez aytishni hammangiz yaxshi ko'rasiz rasmga diqqat bilan qarang bu shiringina mittavoy qo'zichoqni bo'ynidagi qo'ng'iroqchasi ham bor ekan bolajonlar nima uchun qo'ng'iroqcha osib qo'yishgan barakalla qo'zichoq yo'qolib qolmasligi uchun ana endi tez aytishni diqqat bilan o'qiymiz siz ham men bilan baravar o'qing qo'zichog'im qo'ng'ir oq qo'ng'iroqli qo'zichoq yana bir marta o'qiymiz barakalla so'zlari sho'x chaqqon ko'rdingizmi va e'tibor bering deyarli barchasining bosh harfi q harfi bilan boshlangan ana endi siz mana shu tez aytishni yana bir marotaba ichingizda takrorlab oling chunki tez aytishning birinchi qoidasi uni yodlash nima uchun tez aytishlarni aytamiz bolajonlar biz ravon tez ifodali o'qishni o'rganamiz tezda she'rlarimiz yodda saqlashni boshlaydi bolajonlarim mana shu tez aytishni sizni tengdoshlaringiz men aytaman men aytaman deb bahs qilyapti ularni bahsini diqqat bilan eshiting mubinaxon bilan husrafbek mana shu tez aytishni aytib musobaqalashmoqchi siz ularni diqqat bilan eshitib kim g'olib bo'lganini daftaringizga yozib qo'ying tez aytishning birinchi qoidasi bir nafasda 3-4 marotaba bu tez aytishni qaytarishimiz kerak assalomu alaykum ustoz'roq o'iroqoroq qo'ngiroq qo'o'qo'nobarakalla mubinaxon sanab turdingizmi mubinaxon nechchi marta aytdilar endi navbat husrafbekka assalomu alaykum -e qo'zchog'im qo'ng'iroq qo'ng'iroqli qo'zchoq qo'zchog'im qo'ng'iroq qo'ng'iroqli qo'zchoq qo'zchog'im qo'ng'iroq qo'ng'iroqli qo'zchoq qo'zchog'im qo'ng'iroq qo'ng'iroqli qo'zchoq barakalla husrafbek siz bulardan ham chiroyli etib berishga va'da bering bolajonlar keyingi topshiriqimizni men juda ham yaxshi ko'raman chunki o'tilgan mavzulardan savol berib bu savollarimga to'liq va aniq javob olishni juda judayam yoqtiraman qarang demak savol va topshiriqlar o'tilgan mavzularimiz bo'yicha diqqat qiling birinchi savol yaxshilik qilish deganda de, nimani tushunasiz o'ylab oldingizmi bolajonlar mana shu yaxshilik so'ziga diqqat bilan quloq soling inson umri davomida boshqalarga qo'lidan kelganicha beradigan madadi yordami yaxshilik deb ataladi lekin bu yaxshilikni qaytarib menga sen yaxshilik qilmading deb aytish noo'rin bo'ladi yaxshilikni beharaz qilinadi shu narsa esingizda bo'lsin mana shu savolni biz darslikdagi qaysi matnda o'qidik menimcha juda ko'pchiligingiz topib bo'ldingiz bu sher va sichqon hikoyasi edi sherni qutqargan sichqonning joniga yana sherning o'zi oro kirdi ular bir biriga yaxshilik qilishdi yaxshilik hech qachon bolajonlar yerda qolmaydi barakalla keling ikkinchi topshiriqqa o'tamiz diqqat qiling bilmagan ishga aralashishning oqibati qanday bo'ladi siz topib bo'ldingiz keling ko'ramiz bu maymun va diratgor masali bolajonlar maymun nima uchun shu ahvolga tushdi chunki maymun o'zi bilmagan ishga aralashib qolgan edi shuning uchun uning dumi ponaga qisilib qoldi siz ham aziz bolajonlar bilmagan ko'rmagan eshitmagan notanish narsalaringizni o'ynashdan yoki ko'rishdan ehtiyot bo'ling ehtiyotkorlik yaxshi odat davom etamiz uchinchi topshirig'imiz juda ham ajoyib bu topshirig'imizda sizga men rasmlar ko'rsataman siz shu rasmlar yordamida ularning qahramonlarini aniqlaysiz tayyormisiz boshladik bu rostgo'y bola hikoyasi u yerdagi qahramonlarni aytib o'tingchi ofarin podshoh va bola podshoh nima uchun bu bolani mukofotladi chunki u pishirilgan urug'dan gul chiqmasligini podshohga to'g'risini aytdi podshoh uni mukofotladi boshingga qilich kelsa ham to'g'ri gapir ikkinchi hikoyaga qarang esladingizmi barakalla siz bir ovozda aytdingiz bu shamol va quyosh hikoyasi bu yerda qahramonlar rasmda ko'rinib turibdi faqatgina yo'lovchi tushmabdi bolajonlar shamol yecholmagan insonni cho'ponini quyosh o'zini mehri bilan isitib bu bahsni yutib chiqdi demak quyoshdan taralayotgan mehr va nur ham butun dunyoni nima qiladi bolajonlar isitadi ofaring barakalla uchinchi rasmimizni diqqat bilan ko'ring bu yerda shirin uyqu hikoyasi bu yerda otasi va uch o'g'il hikoyasi bolajonlar qaysi o'g'li to'g'ri ish qildi siz to'g'ri topdingiz uchinchi o'g'il otasini nasihatini to'g'ri tushundi u kam yeb kam uxlab judayam ko'p boylik orttirdi lekin akalari bu ishni teskarisini qilib otasining nasihatini noto'g'ri tushunishdi va tez, tez orada kambag'al bo'lib qolishdi bolajonlar unutmang mehnat mehnatning tagi rohat davom etamizmi charchab qolmadinglarmi ofaring mana bu qushni men ham judayam yaxshi ko'raman uning mehnatkashligi uchun yaxshi ko'raman bu qushcha haqidagi hikoyani esladingizmi ikkita chumchuqni bahsini qaldirg'och nima deb to'xtatdi barakalla kamroq gapiring deb to'xtatdi to'g'rimi ibn sino bobomiz aytganlar sihat so'rasang kam ye izzat so'rasang kam de bu kim aqlli matnidan olingan rasm uning qahramonlari qushlar davom etamiz keyingi qahramonlarimiz qafasdagi qushcha va ko'rshapalak hikoyasidan bu yerda qahramonlar qushcha va ko'rshapalak ko'rshapalak qushchaga qanday maslahat bergan edi to'ppa to'g'ri orangizda juda ko'p bolalar to'g'ri javob berishdi ko'rshapalak falokat bo'lganidan keyin yig'lab o'tirgandan ko'ra falokatni oldini olgan yaxshi degan maslahatni berdi bu rasm judayam chiroyli chizilgan bu juda ko'p umr ko'radigan bizda qishlaydigan qarg'aning rasmi va ko'zacha hikoya qahramoni qarg'aning o'zi qarang bu hikoyada ham u aqllilik qildi ko'zachani ichiga toshni to'ldirib ichidagi suvni mazza qilib ichib oldi va chanqog'ini qondirdi mana bu maqtanchoq xo'rozimizga qarang u kamalak ranglarini meni patlarimdan olgan deb rosa maqtandi pati ivigandan keyin o'zi ham qo'shilib uyalib qoldi maqtanchoq xo'roz haqidagi hikoyamiz ana shundan iborat edi bolajonlar e'tibor bering juda ko'p matnlarimiz qushlar haqida ekan qushlar bizning do'stimiz ular havodagi hashorat qurt qumursqalarni yeb kun ko'radi va havoni tozalaydi shuning uchun biz qushlarni avaylab asrashimiz kerak voy sizga bu bosh qotirmani yecholmaysan deyapti charchab qolmadinglarmi bolajonlar bo'lmasam ko'zlarimizni mashqini bajarib olamiz juda ko'p o'qib telefonda ko'p o'tirgan kompyuterda o'tirgan kitob o'qigan bolajonlarimizga ustozlarimiz quyidagi mashqni tavsiya qilishadi ko'zlarimiz yordamida soat mashqini bajaramiz va chiq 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 deb o'zimiz qo'shiq aytamiz Unga chapga Unga chapga mashqni bajarib oldinglarmi barakalla endi o'qishda davom etamiz keling birgalikda o'qiymiz topishmoqlar va maqollar biz uchun eng zarur o'git yana bir marta o'qiymiz topishmoqlar va maqollar biz uchun eng zarur o'git bolajonlar o'git so'zini biz siz bilan yuqorida ko'rib chiqdik endi sizga shunday topshiriq berilibdi qizil bilan yozilgan harflarni pastga tersak yana bitta maqolni tuzgan bo'lar ekanmiz bajarib ko'ramizmi bolajonlar qani darrov qizil rang bilan yozilgan harflarni ko'rib chiqingchi ana yangi maqolimiz paydo bo'ldi birgalikda o'qiymiz til aql bezagi til aql bezagi nima uchun bola bolajonlar til aql bezagi o'ylab ko'ring juda ko'p bolalarimiz menimcha javob berishdi chunki yaxshi so'z ham yomon so'z ham bir og'izdan chiqadi agar bizning tilimiz shirin bo'lsa mehrli bo'lsa biz olamga yaxshilik nurlarini sochamiz bizni atrofimizda ham yaxshi insonlar ko'p bo'ladi ayniqsa bolajonlar sehrli so'zlarimiz bor xo'p labbay xo'p bo'ladi so'zlarni ko'p ishlatsangiz dunyoda omadli baxtli insonlar bo'lasiz bolajonlarim darslikda bizga uyga vazifa berilmabdi chunki takrorlash lekin men sizga uyga vazifani ijodiy ish qilib bermoqchiman aziz bolajonlarim sizlarga dars yoqdimi juda ko'p bilimlar mamlakatiga sayohat qildik ana endi daftarlaringizni ochib ulgurmagan vazifalaringizni yozib qo'ying xayr salomat bo'linglar <laughs>